Ada, qachon mashina olasan dedingiz. Mana qarang, mashina oldim. Bo'ladimi? Yoqdimi sizga? Akamga bir narsa deb qo'ymasangiz bo'lmaydi, ada. Telefon qilib urushganlar urushgan, so'kkanlar so'kkan. Ne kech kelyapsan, qayerda yuribsan? O'zi bir narsa deb qo'ying. Kecha aytgancha, o'rtoqlaringizni oshga aytsak, kelishmabdi. Bo'lmasa har bittaligiga borib taklifnoma berib keluvdi. Mana bir pastda katta bola bo'lib qolmadi. Ikkita navarangiz bor. Shirin bo'lgan rosa. Oila boqish qiyin ekan-da. Qiynalyapman. Gapirmaysiz-a? Qani endi? Qani endi yonimda bo'lganingizda? Maslahatingizni olgan bo'lardim, ata. Derazamning ostida tongda sayragan qush suzmasin ota.